Hay, menga qara. Seni dastingdan tinchlik bormi yo'qmi? Muncha do'pillatasan. Hamma qo'shnilar seni dastingdan dod dedi. Nimalar bo'lyapti? Bujon. Kela qol. Oyjon. Kelin? Nega bolani turtkilayapsiz? U sizga nima qildi? Dupur-dupur qilib bu yoqqa yuguradi, u yoqqa yuguradi. Opa, men bizga tashab ketibdilar bolasini. Shu ham insofdanmi, oyi? Masalan, men bolamni hech qachon tashab ketmasdim. Qiynalsa, men bag'rimda mahkam quchoqlab o'zim katta qilardim. Katta ketmang, kelin. Sizni boshingizda kichkina bo'lsa ham uyingiz bor. Lekin bechora qizimda na uy bor, na devor bor. Xabaringiz bor, uy yonib ketdi. Qo'shnilarikida yotibdi. Yosh bolaga unaqa muomala qilmang, iltimos. Oyi. Jackie O'vis karillab yurgan paytda bizani bir tinga olmasdi-yu. Rossiyadan jaraq-jaraq pul ishlab kelganlarida Akbar akam pul so'ragandilar. Pul berishgani yo'q-u. Endi bizani yordamimiz kerak bo'lib qoldimi, oyijon? U pul qizimni puli emas, kuyovni puli edi-ku. Besoroq qanday qilib akasiga beradi? Iltimos. Bolani oldida unaqa gaplarni gapirmang. Hadibgina saqlamang. Oyi, baribir siz ham onasiz. Qizingizni tarafini olasiz. Kelin bir umr düşman. Mayli, meni gaplarimni baribir tushunmaysiz. Oyijon, bu bola kim bilan yotadi? Kim qariydi? Kim usti boshini yuvadi? Yana menmi, oyi? Aytib qo'y, oyijon, men bu safar qilmayman bu ishlarni. Hech narsasini qilmayman. Xavotir olmang. Boburjon men bilan balkonda yotadi. O'zim bog'chiga olib boraman. O'zim olib kelaman. Kirini ham o'zim yuvaman. O'zim yuvaman. Sizga og'irligimiz tushmaydi. E bo'pti, oyi. Baribir meni tushunmaysiz. Bular mashmashasi qachon tugaydi? Boburjon, agar kopta o'ynagin kelsa, pastga tushib o'ynag. Xo'pmi, bolam? Ha, bo'ladi. Aha, bu yerda o'ynamagin. Ana u pastligi qo'shnini-chi, jahli juda ham yomon. Urishadi bizni. Xo'pmi? Ha, bo'ljon. Hozir nima qilamiz, bilasanmi? Kitob o'qiymiz. Ketdik. Yur jonim, o'zim o'rgilay. Buncha katta shahar bu. Adashib ketmaymizmi? Endi sen qishloqda katta bo'lgansan-da, ko'zing o'rganmayapti bu yerga. Balki. Shuning uchun boshing aylanyapti. Men ham birinchi marta Moskvaga borganimda xuddi shunaqa bo'lganman. Qo'rqma, adashmaymiz. Lekin-chi, kun shunaqa issiq, chanqab ketdim. Qayerga boramiz o'zi? Bilmasam. Boshim qotdi. Mazing bo'lmayaptimi? O'zi sen bilan biror joyga borib bo'lmaydi, bilasanmi? Nuqul qanaqadir muammo qilib yurasan. Yana xushingdan ketib meni sharmanda qilib yurma. Xushimdan ketmayman, vahima qilmang. Chanqadim desam, shunga shuncha muammomi? Kivili mahitolaga kelinglar, morslar bormi, dekkina chanqoq bosdi.
Ana, yur, suv bor ekan, ichadigan bo'lsang, suv beraman. Ha, yuring. Yur. Yur. Oldimga tush. Xo'p, xo'p. Qani muzdekkina, kivili mahitolardan bor, kelib qolinglar. Qani kelinglar, kelinglar. Muzdekkina suvlardan bor, kelinglar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Bizga ikkita suv bering, opa. Kattasidanmi, kichkinasidanmi? Kichkinasidan. Kichkina. Mana qizim. Rahmat. Men dedisa? Yo'q, o'zing ichib. Menga ko'p qo'ymang, bo'ladi. Bo'ladimi? Ha. Mana. Muzdekkina, qani kelib qolinglar, morslardan bor. Mahitoladan bor, muzdekkina chanqoq bosdi. Kelinglar. Opa. Ha? Keliningiz bir pas cheti o'tirib tursa bo'ladimi? Ha, bo'ladi, bemalol. Madi, sen shu yerda bir pas o'tirib tur, men borib tog'am uylariga qanday borish kerakligini bilib kelaman. Kel, o'tir. Xo'p. Qani kelib qolinglar, muzdekkina chanqoq bosdi, suvlardan bor, morslardan. Haligi puldan ham ozgina ber. Hozir. Mahitoladan bor, kelib qolinglar, muzdekkina. Qani kelib qolinglar, muzdekkina suvlardan bor, chanqoq bosdi suvlardan. Mana. Faqatcha tezroq keling. Bo'pti. Adashib qolmang yana. Ha, xotir olaman. Qani muzdekkina kivili mahitoladan bor, kelib qolinglar. Shu yerda o'tirsam bo'ladimi? Bo'ladi, bo'ladi. Shu yerga o'tiravering. Aylanib keting sizda. Ha. Bugun negadir xaridor kam. Ha, bu adashib nima qilib yuribsizlar bu yerlarda? Sini jonim? Siz so'ramang, men aytmay. Ish qidirib keldik. Ha. Shu yerda salkam 10 yildan beri savdo qilaman. Har kuni avtobus, avtobus odam ish qidirib keladi, o'rgiling. Endi hamma kelgan avtobus, avtobus odamlar shu shahar ichiga singibgina ketadi. To'g'ri. Ha, bu o'zingizda ish yo'qmi? Singiljon? Bor. Lekin u yerda kam to'lashadi. Yetmayapti. Bizga hozir ko'proq pul kerak. Uy qurishimiz kerak. Ey, seni jonim, hakimga pul kerak emas. Hammaga ham ko'proq pul kerak. Hamma ham uchastkalar qurgisi keladi. Mashinalar olgisi keladi. To'y qilgisi keladi. To'g'ri. Lekin shaharda pul topish oson emas. Suvlar bor, suvlar, kelinglar. Yoki yaxshi baquvvat tanish bilishing bo'lishi kerak. Yoki yaxshi qarindoshlaring bo'lishi kerak. Kimgadir suyanish kerak-ku baribir. To'g'ri aytasiz. Bilmadim. Peshonada borini ko'ramiz. Madi? Ha? Bo'ldi, yur, tur, ketdik. Rahmat, rahmat, opa. Sog' bo'ling, charchamang. Keb turinglar. Rahmatdekkina suvlardan doim bor bizda. Xo'p. Zo'rlardan. Men mashinaga gaplashib qo'ydim. Tog'amiki yo borib qo'yadi. Ha. Qani yur ketdik. Qani kelib qolinglar, muzdekkina morslar bor, mahitolar bor, kivili. Chanqoq bosdi suvlardan bor, kelib qolinglar. Qani pul? Qani berchi? Ha, malladdes. Malladdes. Shunaqa mani yonimda bo'lib odamlarga xushyor bo'lib tursang, senga musqaymoqqa beraman. Xo'pmi? Xo'p. Bopladik, maladis. Aka, Skorskiy manzilga keldik. Xo'p.
Uzayam uzay yol eken. Bir saat yürüdük. Bitten çıkıp yetişeydin indi. Kança buldu bizden? Sıladan 60 bin buldu eke. Bireyim inge. Mahmadi, pul dağın bir. Bunda mıdır? Dedesi? Kanı pul. Boya sizge pula birdim. Doğru mu? Pul manaşıyor da durgen idi. Yaman bir lanç sende. Karayı bunda yakışıla. Karayı yapma. Kayırda konuşun mu konuşunca pul. Ek kaka karadın ağzını lan açıp. Çatı şakarda ham sumkanı açık kaldıradı mı? Ek kim kop oğru kop yerde. El landa vur kotun. Sen bile hiç birim iki bulmadı da. Ahmak. Tayyar pullu kaka yok kotun kelle barbazı. Dadas keçireyim. Ek keçirmeyi ne indici? Menge karayan ki. Buna kısak ne konuşla kımayla menge. Vaktim yok man. Manam bola chaqam deb yuribman ko'chada. Polis bo'lmasa yetib qo'yaqamisizmi oxliroq? Mana o'ra qib nima qilas? Yo'q, boya pulimiz bor edi. Mana bu do'dir xotin yo'lda yo'qotib turibdi-da. Aka, iloji bo'lsa bizani qaytarib olgan joyingizga olib borib tashing, qidirib ko'raylik. O'zi olib kelgan pulimni to'lamayapsiz-ku? Yan orkaya kaytamız mı? Tüşüp bagan polis yolda durar mıdır? Hop geçiyordu onu. Bopte, telefonunu paynet koyarsız. Rakam izi yaz beri. Yaz olayım. 90 torun. Bizde telefon yolda eke. İzlep kalaman, haydi olayım. Telefon izi yok mu? Ha, haydi. Maile, razı ben. Uz her sefer şuna kılasılı. Bir karab kemme. Oldum ki toşuyor. Ahmak, doğum ye, yemeğin ki kara. Ek kayırgi yukattın şunca pulu, esin cahıda mı seni? Ek kayırgi an kaydın şunca pulu yukol günce. Ya teylap kımadım, bilmeyi koldum diye yapman ku. Ey numan atayın kımıysa, ek bu katta şakar bosa. Bırsın pulsuz kayırgi boramız, kim ki kere bolamız? Bilmeyi kopman uzun. Lallayı hep oturgen sende ağzını açıp, son günden pul yukolışını kutup. Ne bakıl yapsan? Şunun içi de zirey bar. Şunu sota kalin. İşletemiz. Yakş. Keyin sefer. Pişura bolasan. Yur tezroq. Ye ur keldim. Ahmoq. Lallangan. Taqillat qo'ling bormi? Tog'a. Joning bormi? Taqillat. Кто такие? Тоқа мүйдәмілі? Аброр тоқа мүйләрі мү? Да. Біз үләні жиәнләріміз. Көргені келудік. Я не знала, что у него есть племянники. Ну ладно, заходите. Түш алдым ге. Ciyan. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Anvar bo'y. Tuzumisiz? Rahmat. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Je ko'p katta yigit bo'lib ketibsan-ku vey. Ha endi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling, yaxshi keldinglarmi? Rahmat, yaxshi. Qani kelinglar, o'tiringlar. O'tir u yoqqa. Keling, keling bu yoqqa. Keling, o'tiringlar. Qani bir fotiha qilaylikchi. Qani. Qani ilohim.
tinchlik, xotirjamlik, yaxshilik bo'lsin. Yaxshi keldinglarmi? Rahmat. Ha, rahmat. Kelin, siz yaxshi yuribsizmi? Rahmat. O'zingiz yaxshimisiz, tog'a? Uydagilar tinchmi? Qiynalmay topib keldinglarmi? Uyimni qoyilman, jiyan. Ha. Endi bir keluvdimi? Yoshligimda. Eslab-eslab topib keldik. Yosh bola edingda, o'pay. O'zingiz yaxshimisiz, tog'a? Ha, rahmat. Yuribmiz. Larisa, давай, иди быстро чай завари. Я чай заварю? А кто заварит? Мои племянники, гости пришли. А, племянники твои, да. Знаешь, пришли. А то, что я не в курсе, что у тебя племянник есть, ничего? Ты что, обязательно должна быть в курсе? Как это я не кто должна пришел, быть в курсе? Кто нет? Я вообще-то твоя жена, если что. Знаешь что, иди сам заваривай свой чай. Угостяй своих гостей. Ты понимаешь или нет, ты меня в неудобное положение ставишь? Серьезно? Я была в удобном положении, когда открыла гостям дверь и даже не подозревала, что у тебя племянники имеются. Я тебе сказал, чай завари! А я сказала, сам себе заваривай чай. Я, между прочим, в магазин собиралась. У меня свои планы есть. Все. Быстро сходи, давай, завари чай. Как хочу, так и хожу. Без разницы, нашел кому указывать. Тоже мне. Узыр, энди hayotda shunaqa bo'larkanda, jiyan. Sal shu... Qaysarroq xotin. Hech qisi yo'q. Tog'ajon, men o'zim oshxonani ko'rsatsangiz choy damlayman. Oshxona qayerda edi? Ha, mayli, mayli. Mana oshxona bu yerda. O'zingiz damlab keling, bir qo'lingizdan choy ichib keling. Xo'sh, ishlaring yaxshimi, jiyan? Hammasi yaxshi, tog'a. So'rab salom etib yuborishdi sizga. Sho'rlik tog'a. Qanaqa yasharkina bu ayol bilan? Etishlarni qayerda yursam bo'larkan? Tog'a, o'zi bu ayolga qanaqa qilib duch kelib qoldingiz? O'zim ham ahmoqman. Onam rahmatlik, shu qizni senga olib bermayman deb rosa yig'ladilar. Men bo'lsam, Larisani sevaman deb oyoq tirab turib oldim. Kamiga o'sha armiyadan yetaklab kelganman shuni. Onam butun qishloqqa sharmanda bo'ldim deb yotib qoldilar. Hamma yoda dudu gap. Abror o'ris xotin olib ketdi degan. Otaman ko'chaga chiqa olmay qoldilar. Keyin nomahram bilan qo'l ushlashib yurish gunoh deb keyin nikoh o'qitdik. Ha. Keyin Larisani olib Toshkentga ko'chib keldik. Ana o'shandan beri shu yerlarda xor zor bo'lib yuribman. Oyim rahmatli ham aytib berardilar. Bu miyiqlashlari ham ko'z oldimda. Ota-onam meni yukimni ko'tara olmay, vahli bu dunyodan ko'z yumib ketishdi. 50 ham chiqish olmadi. Jiyan, ular juda ham oriyatli odamlar bo'lishgan. Otam o'sha kundan boshlab mahallaga ham, choyxonaga ham qo'shilmay qo'ydilar. Tog'a, mayli. Boshingizda shunaqa kunlar ham bor ekan-da. Siqilmang. Onam rahmatli aytgancha bor ekan. Onalar bilar ekan. Avvaliga 10 yil maza qilib yashadik. İkita oğlum tug'ildi. Lekin ro'shnolik ko'rmadik. Bir tuzuro ovqat qilishni ham bilmaydi. Xor bo'ldim, xor bo'ldim, jigar. Tog'a, endi o'zim juda yoshiga uylanmagan ekansiz-da. O'sha paytda 16 yoshda edik, jiyan. Shunaqa ekan. Mayli. Ha. Akalarim qayoqda?
Ular allaqachon Rossiyaga ketib bo'lishgan. Ikkalamiz o'tiramiz shopillab. Tushunarli. Oy. Shunaqa. Piyola topilmadimi? Piyola yo'q ekan. Jiyan, qo'yaver. Bu uyda na piyola bor, na boshqasi. Mayli. Itga o'xshab ko'chada ovqatlanib yuraman. Ha, yo'q. Rahmat, kel. Unaqa demang. Tog'ajon, biror ovqat qilib beraymi? Nima yeysiz? Yo, rahmat, kelin. Undachi men uylarni, hovlilarni bir qaray. O'zim yig'ishtirmoqchi edim. Ha, mayli. Bu uy ovqatini sog'ingan bo'lsangiz, aytavering, keliningiz juda pazanda. Juda yaxshi qiladi ovqatlarni, tog'a. Yo, hozir qornim to'q, jiyan. Yaqinda ovqatlanib keldim. Unda men hovlilarga qarayman. Mayli. Rahmat. Men o'zimni dardimni dasturxon qilibman-u. Sizlarni eshitmay qolman, jiyan. Nima bo'ldi o'zi? Tinchlikmi? Endi tog'a, to'g'risini aytsam, bizni ham boshimizga bir musibat tushgan. Nima bo'ldi? Endi xabaringiz bormi, yo'qmi, bilmadim-u. Yaqinda bitta uchastka qurgan edim. Xo'sh, o'sha butunlay yonib kul bo'ldi. Yo'g'e. Hattoki kiyishga kiyimimiz ham qolmadi. Qo'ni-qo'shnilar kiyim-kechaklarini olib chiqib berdi. O'g'lim Boburjonni qaynonamga tashab, o'zimiz bu yerga ishlagani keluvdik. Endi birozgina ishlab, pul yig'ib, hayotimizni boshqatdan boshlamasak bo'lmaydi. Yomon bo'pti Anvar. O't balosi suv balosidan asrasin deb shunga aytishadi-da. Shunaqa ekan. Tog'a. Bu yerda sizdan boshqa tanishim yo'q. Agar imkoningiz bo'lsa, agar birorta yashab turishga joy topib berasmi deb so'ramoqchi edim. Ijara haqqini to'lab turamiz. Uyimda o'q qola olmayman. Ha, bilaman tog'a, ko'rdim. Larisa ajdarho. Ko'rib turibsan. Meni yutvoradi. Yo'q, bilaman tog'a, sizga og'irligim tushmasin deyman. Tog'a, ko'rdim. O'sha paytlarda kelganimda bir yotoqxonada turgandim. Bitta xonasini xatlab o'zimni nomimga o'tkazib olganman. Hozir u yerda bitta talaba ijarada turuvdi. Hozir uyiga ketgan. Yaxshi ko'tog'a. Lekin juda ham kichkina. Agar mayli desang, shu yotoqxonada turishingiz mumkin. Chetroqda. Zo'r bo'lardi, tog'a. Bizga boshpana bo'lsa bo'ldi. Sekin ishlab o'zimiz to'g'irlab olamiz. Bo'lmasam vaqtni o'tkazmaylik ekan va. Ano ajdarho kemasidan ketinglar. Men sizlarga qayerdaligini tushuntiraman. Xo'p, kaltini beraman. To'g'ri. Mana, yaxshiligingizni hech qachon unutmayman. Qani kirchi. Dadasi.
Ehehe. Madi, endi nima qilamiz? Boshqa ilojimiz yo'q-da. Bu nima boqishgan bu yerda? Mayli, uxdim-a. Birozgina remont talab ekan-u, lekin boshqa ilojimiz yo'q-da. Yashasak bo'ladi-ku. Endi nima qilamiz? Lekin to'g'iz yaxshi odam ekanlar. Yaxshi ham baxtimizga shu odam bor ekan. To'g'am qarib ancha o'ziga kelib qopti. Avvallari juda bir kibrli, qaysar odam edi. O'sha rus ayolini topib olib, o'shanga uylanib uydagilarni kuydirib yubordi. Ota-ona o'tdi-yu, uyini sotdi. Shundan keyin bir ikki bo'lmadi. Qara, shu katta hovlini puliga boyaga ko'rgan uyimizni olgan. Chiroq ham yo'q ekan. To'g'iz uyi juda ham befayz ekan, sezdingizmi? Bitta piyola topolmadim. Endi nima deysan? Xotin kishi qaramagandan keyin nima ham bo'lardi? Kinayni ham ahvolini ko'rding-ku. Uni gapirayotgan gaplariga ilon post tashiydi. Ha, mayli endi nima qilamiz? Anvar aka, hozir bunaqa turganimizdan foyda yo'q. Nimadir olib kelish kerak, chiroq qo'yish kerak. Ha, qilish kerak. Qornam ochib ketdi o'zi. Nima qilasiz? Bo'lmasam, bergan ziragingiz otamizdi. O'shanga lampochka, yana yishki bu narsa olib kelamiz. Boshqa iloji yo'q. Shu. Bo'ptimi? Mayli. Sen Edvedga qarab, sipirib sidirib tur, ko'rpachalar ham menimcha yo'q bo'lsa kerak. Juda kirga o'xshayapti bu yerdagilar. Ha, mayli. Boriga shukr. O'zim taxlayman, borib kelavering. Mayli, narsam muvoli. Bo'pti. Etbetiga qarab tur, sal oyna poynalarni ochib qo'y, havo aylansin. Xo'p. Tezroq keling, qo'rqaman bu yerda. Iye. Mana bu qulfi ham buzilgan ekan. Buni ham to'g'rilab qo'yamiz. Bo'pti, yaxshi boring. Uy. Shu ham bor ekan-da boshimizda. Odam ertaga nima bo'lishini bilmas ekan. Ana chiqdilar. Yangi qo'shni chiqdilar. Novi sasetka. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keyi. Musorini qo'yib ketdimi? Hozir. Hozir boplayman. Bu nima qilganingiz? Musorinichi? Katta xolinga tashlaysan, tushundingmi? Tushunmadim. Nima tushunmading? Xolayan joyinga nima musor tashlaysan? Voy. Bu uyni kattasi menman, tushundingmi? Qayerga tashlashni bilmagandim. So'ramaysanmi? O'tiribsiz ayoqda uchta xotin. Kechirasiz, bilmadim. Qayerga muzir tashay deb so'raydi, tushundingmi? Yangi kelgan bo'lsang o'zingga. Uzr, opa, bilmay qopman. Bu uyni
O'zining qonun qoidasi bor. Xo'p, xo'p. Shunga san ham bo'ysinasan. Xo'p. Bo'ldi, boshqa takrorlanmaydi. Uzr. Agar yana bir marta tashlasang, tak tuging bilan ko'chirib yuboraman. Tushundingmi? Xo'p. Xo'p. Shundoq bo'lsin. Padimish. Bopladim. Yo, peshigingni. Akbar aka, sizga bir tin bermagan anov kuyuviz bor-u? Itvachasini tashab ketgan biznikiga. Endi boqib o'tiribmiz. Sekroq gapir. Ey. Oyjon ham bolani yonini olib, og'ziga ovqat tutib o'tiribdi endi. Ey, qo'y. Shularni gapirma. Ha, uy yonib ketgandan keyin nima qilsin u ham? O'zichi. Bu ham bir paytlarcha karrilardi. Xudo ko'rsatib qo'ydi, ko'rdingizmi? Battar bo'lsin. Lekin men aytib qo'yay. O'sha bolasiga umuman qaramayman. Kirini ham yumayman. To'g'ri qilasan, qarama. Shart emas. Umuman qarama. Kop-kotta bola. O'zi yuvadi, o'rganadi. Bu dunyo charxpali. Mana bizga pul bermaganda, endi bizga yalinib bolasini tashab ketib o'tiribdi. Hali oyjon ketadilar-u, shuni qaramimni olaman bolasidan. Otasini alamini bolasidan olaman. Shoshmay tursin. Sani qo'lingdan keladi. Oyjon, agar sizga xotining mamnaqa qilibdi, xotining bolani urishibdi desalar, siz menga umuman baqirib o'tirmang. Oldindan aytib qo'yibman. Bo'ldi, xavotirma. Bilganingni qil. Tushundingmi? Bo'l tezlashtir. Juda besabrsizda siz ham. Hozir. Assalomu alaykum yana bir marta. Va alaykum assalom. Uzr boya bilmay qopman. Hali yangiman-ku. Moslashib ketaman. Ha, mayli, moslashib qolarsiz. Haliga biz tarafda bir odat bor. Yangi kelgan qo'shnilar qo'shnisiga shirinlik, ovqat tarqatadi. Sizga olib chiqqandim bularni. Voy! Mengami? Yeb ko'rasizmi? Voy! Mana bu shirinlik. Mengami? Sizga. Rahmat. Idishini qaytarib olib chiqib beraman. Bemalol, bemalol. Rahmat sizga. Xo'p, rahmat, rahmat. Xo'p. Xo'p. Ey xudoyim. Nega unaqa bo'lyapti? Nega farzandlarim bir-biriga mehrsiz bo'lyapti? Axir bolalarimga harom yedirmadim. Bir umr halol mehnat qildim-ku. O'g'lim faqat xotinining gapiga quloq soladi. Xotini kimligini nahotki tushunmagan bo'lsa. Qizimni uyi kuydi, kul bo'ldi. Nega? Nima uchun bolalarni shunchalik baxtsiz qilding? Xudo qancha gunohlarim bo'lsa, men javob berishga tayyorman.
bolalarimni bunaqa qiynaman xudo. O'zing yo'lini, o'zing yechimini ber, bolalarimni yechimini ber. Bolam otasini bekirni ko'rmay o'tdi. Balki o'g'il baribir otasini tarbiyasini olishi kerakmidi? Xotin kishi tarbiyalagan o'g'il mana shunaqa bo'ladimi? Ah, dadasi. Nega meni tashlab ketdingiz? Nega? Men o'zim balqa o'xshab o'zimni har joyga uraman. Bolalarimni hayoti yaxshi bo'lmayapti-ku. Tavba qildim, shakldirayotganim yo'q, xudo. Men sendan najot so'rayapman, yordam ber. Yordam ber, bolalarimni to'g'ri yo'lga sol. Madi. Ha. Ovqating bormi? Ha, bor, hozir. Opke. Qorin ochib ketdi-ku. Mana. O'zingiz uzmadingmi? Yo'q, qornim to'q. Haliga biz tarafda bir odat bor. Yangi kelgan qo'shnilar qo'shnisiga shirinlik, ovqat tarqatadi. Sizga olib chiqqandim bularni. Voy! Mengami? Yeb ko'rasizmi? Voy! Tinchlikmi? Tinchlik, tinchlik. Nima bo'ldi? Bilasizmi, nima bo'ldi? Mana bu yerda bitta qo'shnimiz bor ekan. Shu yerda mana shu yotoqxonaning xo'jayini ekan. Xo'p. Bitta ayol kishi bilmasdan podizga musor olib chiqib qo'ysam, ishonasizmi? Uyga otib ketdi hamma musorni. Shunaqa baqirdi. Anvar aka, zo'rg'a kechirim so'rab qutuldim. Bu yerda qanday qilib chidab yasharkim mana? Ey, Madi. Qaray. Bu shahar odamlariga hayronsan-da. Shunchalik ham odamlardan oqibat ko'tarildimi-kina? Zirini sotdingizmi? Arzimagan pulga ketdi. Yo'g'a. 2 soat ish qidirdim. Har bir novoyxonaning eshigini taqillatib chiqdim. Endi nima qilamiz? Bilmayman endi, bu yog'ini nima qilamiz? Yaxshi. Ertaga Mardikor bozorga chiqa qolaman. Har holda birorta bir yaxshiroq ish topgunimcha o'sha yerda ishlab turaman. Dadasi, qiynalib qolmaysizmi? Qiynalsam ham birovlardan qarz bo'lmaymiz. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Yaxshi ham bor ekansiz. Ol, o'zingga ham ovqat suzgan? Medishlarni yuvay, qornim to'q. O'zingga ovqat bormi-da o'zi? Bor, bor, bor. Ishtaham yo'q.